Az bu ketmeydi bu. Tamam, nima olib qolding? Kimdan kelma deyimiz, ati ketmasa bo'ladi. Kamerani olib kelding, xo'p. Qanaq ketsin bu? Men hamma yo chizilayotgan, kan kuchib tashlashgan u. Aziz. Keling, garov o'ynaymiz, ketadi. Dinimizda garov o'ynash mumkin emas, lekin men senga osh olib beraman, bo'ladimi? Bo'ldi. Kofezi bilan. Ha, men. Menga chips. Senga osh. Bo'ldi, men naq qilaman. Banfer yo'q bo'lib qoldi yo'mi? Qo'shimcha ishlari bor ekan. Mana bunday banfer, to'g'rimi? Tak, qani? Faqat shuni o'zini qilding-da, atroflari hal qilinmadi. Qilinmadi, faqat o'sha ko'rsatgan joyingizni qilib berdim. Mana bolalar. Az ukamizning ishiga bahor beringlar. Mana mayda chizuvamni qo'yib ketgan ekan. Ha, bo'ldi uka, mana. Topdim. Endi bu eng o'yilganida bu. O'sha katta chizuvdan bitta mana mash 1.5 sm. Ukam, osh yo'q senga. Bo'ldi, ukam, osh mendan zo'r bo'lgan. Bizda bilasizlar, lak qatlamiga zarar yetkazmaslik uchun ayrim chiziqlarni qoldiramiz. U ko'rinadigan chizuvlar emas. Agar shuni ham xos ketkazishga harakat qilgan bo'lsa, lak qatlami yuqarib ketadi. Keyinchalik 3-4 yildan keyin quyoshda bilasiz, qizib urgandan keyin o'sha joy qora bo'lib qoladi.